Bir zumda dasturxoningizda tayyor bo'ladigan, restoranlarnikidan aslo qolishmaydigan juda ham mazali salat qilishni o'rganamiz. Ishimizni bismillah deb boshlab, bodringlarimizni ikkiga bo'lib, maydagina uzuncha holatda to'g'rab olamiz. Ketidan pomidorlarimizni ham chekalarini to'g'rab olamiz. O'rta qismi sochni bo'lgani uchun buni ovqatlarga ishlatish uchun olib qo'yamiz. Ketidan yashil piyozlarimizni ham katta-katta qilib bo'laklarga bo'lib chiqishimiz kerak. Va svejiy bolgarskilarimizni ham uzuncha holatda to'g'rab salatimiz ichiga solib olamiz. Qaynatib sovutilgan go'shtimizni ham xuddi shunaqa somoncha shaklida to'g'raymiz. Salatimiz yanada mazali bo'lishi uchun kashnichlarimizni ham to'g'rab solib olamiz va chesnoklarimizni ham maydalab qo'shamiz. Chesnoklarni albatta o'z qismiga qo'yib olishingiz shart. Endi tabga ko'ra tuz, achchiq paprika hamda murch solamiz va qizdirilgan moyimizni ustidan qo'yib yuboramiz. Salatimiz rangi chiroyli bo'lishi uchun albatta soya sous solamiz hamda uksusni solib olib, yaxshilab salatimizni aralashtirib olib tayyorlab olamiz. Ko'rinishdan ishtahangizni qitiqlaydigan bu salatni albatta shu retsept asosida tayyorlab ko'ring. Salatimizni kamida 15-20 minut xolodilnikda ushlab, keyin tanovul qilishingizni tavsiya qilaman. O'zini soklari chiqib, yanada mazali bo'lib qoladi. Retseptni yo'qotib qo'ymaslik uchun saqlanib qolishni unutmang.